Qur'onda jannat shunchalik batafsil tasvirlanganki, u yerga iloji boricha tezroq borishni istab qolasiz. U yerda ko'ngil ishtaha qiladigan va ko'zlar lazzatlanadigan narsalar bor. Sizlar u yerda abadiy qolursizlar. Payg'ambarimiz shunday dedilar: U yerda doimo sog'lom bo'lasizlar va hech qachon kasal bo'lmaysiz. Boqiy yashaysiz, hech qachon o'lmaysiz. Hech qachon qarimaysiz, doim yosh bo'lasiz. To'kin sochinlikda yashaysiz, hech qachon muhtoj bo'lmaysiz. Jannatda erkak kishi o'zining eng navqiron va kuchli payti 33 yoshida bo'ladi. Er-xotinlar jannatga kirsalar, ularning turmushlari ham abadiy davom etadi. Bu dunyoda nikoh qurolmaganlar u yerda istagan kishisi bilan nikoh quradi. Rasululloh jannatni bunday tasvirlaydilar: Jannat oltin va kumush g'ishtlardan qurilgan, uning hidi mushk, mayda toshlari marvarid va yoqutdan, tuprog'i esa zafarondandir. Kimki unga kirsa boqiy yashaydi, azob ko'rmaydi, baxtli yashaydi va o'lmaydi. Kiyimlari hech qachon eskirmaydi, o'zlari esa hech qachon qarimaydi. Va eng qizig'i shundaki, tabiat qonunlari va bu dunyoning sabab oqibat qoidalari u yerda bo'lmaydi. Ya'ni nimani istasangiz o'sha zahoti paydo bo'ladi. Meva yeyish uchun urug' ekib hosil berishini kutish yoki sotib olish uchun biron joyga borishingiz shart emas, chunki jannatda hech qanday mehnat, hech qanday kutishlar yo'q. Alloh istaganingizni o'sha zahotiyoq muhayyo qiladi. Daraxtdan meva uzib olsak, darrov boshqasi paydo bo'lib qoladi. Daraxt zarracha o'zgarmaydi. Go'sht yeyishni xohlasangiz, oldingizda pishirilgan holda go'sht paydo bo'ladi. Bir savol so'rayman. Tug'ilganingizdan beri necha xil taom yegansiz? Bu hayotda dunyodagi mavjud bo'lgan taomlarning bir qisminigina yeya olishingiz mumkin. Ana shuning o'zi ham bizni hayratlantirish uchun yetarli. Bizni hayotimiz dengizdan bir tomchi bo'lsa ham, baribir mazza qilib yashayapmiz. Masalan, pomidorni o'z ta'mi bor, tuxumni o'z ta'mi bor, qalampirni o'z ta'mi bor. Ularni aralashtirsangiz butunlay boshqacha ta'm beradi. Bugunga qadar dunyodagi taomlarning 1%ni ham tatib ko'rmagan bo'lsa kerak. Endi buni jannat taomlariga solishtirsak, milliondan biriga ham to'g'ri kelmayapti. Yana bir ne'mat haqida gaplashsak, jannatda gina, hasad kabi qalb kasalliklari yo'q. Barcha yomon hissiyotlar olib tashlanadi. Hamma aka-ukadek yashay boshlaydi. Alloh buni quyidagicha tasvirlaydi: Ularning dillaridagi g'illi-g'ishtlarni chiqarib tashladik. So'rilarda bir-birlariga boqib do'st bo'lgan hollarida o'ltiruvlar. Shuningdek, Rasululloh aytganlar, ularning qalblari bir kishining qalbi kabi bo'ladi. Ular orasida hech qanday kelishmovchilik yoki o'zaro nafrat bo'lmaydi. Xuddi aka-ukalardek odamlar dunyodagi xotiralarni eslab gaplashib o'tirishadi. Bir paytlar yashagan davrlarda yana bir bor kezishlari mumkin bo'ladi. Xuddi kino